Pikavit siropu haqida qisqacha tushuncha. Foydalanish uchun ko'rsatmalar. Bolalar uchun pikavit siropi vitaminlarga bo'lgan ehtiyoj ortib borayotgan sharoitda profilaktika sifatida ishlatiladi. Maktab yoshidagi bolalarda ortiqcha ish, jismoniy va nevropsik stresslarda, ishtaha yo'qligida, tartibsiz buzuk yoki bir xil ovqatlanmaslikda, o'tmishdagi kasalliklardan xalos bo'lish paytida, tananing yuqumli va kataral kasalliklariga chidamliligini oshirishda, kimyoviy terapevtik vositalar bilan kompleks davolashda qo'llaniladi. Qo'llash usuli va dozalari. Dori og'iz orqali qabul qilinadi. 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan bolalar 1 choy qoshiqdan kuniga 2 mahal qabul qilishadi. 4 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalar 1 choy qoshiqdan kuniga 3 mahal qabul qilishadi. 7 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar 1 choy qoshiqdan kuniga 4 mahal qabul qilishadi. Siropni choy, sharbat yoki meva pyuresi bilan aralashtirib berish mumkin. Agar bolani ishtahasi bo'lmasa, siropni 1 oy davomida har kuni berish mumkin. 2-chi kurs davolanish esa 1-3 oydan keyin yana takroran faqat shifokor ko'rsatmasi asosida buyuriladi. Siropning yomon ta'siri. Allergik reaksiyalar yuzaga kelishi mumkin. Tavsiya etilgan sutkalik dozadan oshmang. Agar tasodifan yuqori dozalar qabul qilingan bo'lsa, darhol shifokor bilan maslahatlashing. Pikavit siropi 9 xil vitaminni o'z ichiga oladi. Bular vitamin A, turli xil moddalar, oqsillar, lipidlar sintezida ishtirok etadi va terining shilliq pardalariga, shuningdek ko'rish organlariga normal ishlashni ta'minlaydi. Vitamin V1 yurak faoliyatini normallashtiradi va asab tizimini normal ishlashiga o'z hissasini qo'shadi. Vitamin V2 to'qimalarni, shu jumladan teri hujayralarini tiklash jarayonida yordam beradi. Vitamin V6 suyaklar, tishlar, milklarning tuzilishiga, shuningdek saqlanishiga yordam beradi. Vitamin V12 eritropoyezda qatnashadi va asab tizimining normal ishlashiga o'z hissasini qo'shadi. Vitamin C bir qator faol moddalarning oksidlanishiga biriktiruvchi to'qima metabolizmni tartibga solishda, uglevodlar almashinuvida, qon ivishida va to'qimalarning yangilanishida yordam beradi. Vitamin D tanadagi kalsiy va fosfor muvozanatini saqlashda muhim rol o'ynaydi. Suyak to'qimasida yetishmovchilik bo'lganda, kalsiy miqdori pasayganda yordam beradi. Vitamin PP va vitamin pentinol protein almashinuvida yog' kislotalari va xolesterinni sintez qilishda, energiya ishlab chiqarishda ishtirok etadi va markaziy asab tizimining normal ishlashida yordam beradi. Siropning yaroqlilik muddati 2 yil. Hurmatli do'stlar, ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz.